Xabarlarga ko'ra, Afg'onistonning Xirot shahrida qolgan bu ayollar o'zlarini Talibonlardan himoya qilish uchun qurol ko'tarishmoqda. Aynan shu shaharda ular Talibonlarga qarshilik ko'rsatishga harakat qilmoqdalar. Dahshatli kadr. Qobul aeroportidan uchgan samolyot tashqi qismiga osilib ketishni maqsad qilgan odam tasviri. Qobul aeroportida amerikalik askarlar o'z samolyotlarini afg'onlardan himoya qilishga majbur bo'lishmoqda. Askarlar tekshirgandan so'ng birma-bir odamlarni samolyotga borishga ruxsat beradi.